Assalomu alaykum. Yaponiyaga borishning qanday yo'llari mavjud? Mening 14 yillik Yaponiyadagi tajribamga asoslanib, sizlarga Yaponiyaga borishning 3 ta asosiy yo'nalishi haqida aytib bermoqchiman. Birinchi yo'nalish turizm va biznes yo'nalishi. Ko'p holatlarda turizm va biznes maqsadida Yaponiyaga bormoqchi bo'lgan vatandoshlarimiz to'g'ri ma'lumotni qayerdan olishni bilishmaydi. Aslida Yaponiyaning O'zbekistondagi elchixonasining saytida viza va turizm bo'limi mavjud. Mana shu yerda batafsil to'g'ri ma'lumotlarni olishlaringiz mumkin. Yaponiyaga turizm va biznes maqsadida borgan kishi ishlashi mumkin emas. Albatta muddat davomida qaytib kelish kerak. Ikkinchi yo'nalish Yaponiyaga o'qishga borish mavzusi. Bu yerda asosan ikkita yo'nalish mavjud. Yapon tili maktabiga o'qishga borish va ikkinchisi to'g'ridan-to'g'ri yapon universitetlariga o'qishga borish. Agar sizga Yaponiyaga o'qishga borish mavzusi qiziq bo'lsa, bu haqda alohida bir video tayyorlayman va sizlarga taqdim etaman. Uchinchi yo'nalish Yaponiyaga ishga borish mavzusi. Ayni vaqtda mamlakatimizdan to'g'ridan-to'g'ri ishga borish yo'nalishi ham mavjud. Bu haqda rasmiy tashkilotlardan bemalol ma'lumot olishingiz mumkin. Aziz vatandoshlar, Yaponiya haqidagi boshqa mavzularda sizlarda savollar bo'lsa, bemalol qoldirishlaringiz mumkin. Qo'ldan kelgancha javob berishga harakat qilaman. Salomat bo'ling.